Osmalarımız tayyor bo'lsa, shu yutib qoshlariga ham o'sma ekib qo'yaman qizim. O'ynalib ketay. Kel. Bor, olib kel. Bor, olib kel urug'da. O'smaning urug'ini olib kel deyapman men senga. Mana orzu tushunmasa ham shu pishagim tushunadi meni. Orzu lekin tushunmaydi. Buncha ko'cha sovuq. Aya! Aya! Ha, nima deysan? Aya, ana sandiqdan bitta jimpirimni olib bersangizchi. Sen mening ustimdan kulyapsanmi, Orzu? Qayta taxlaganimiz esingdan chiqib ketdimi? O'layin deb uning ustiga qalin ko'rpalar taxlaganmiz. Sandiqni yopib. O'zing qo'ling qichidida hamma qalin kiyimlaring bahor keldi degani bu. Martning boshidan kunlar isib ketadi degani emas. 1-mart, 2-mart. Bilasanmi Martning qanday sovuq kunlar bor? Ha, Navro'zda ham qor yog'adi, bilasanmi shuni? Yevile. Men ayap-ayalama. Qaytib men yiqqan bo'lsam, hech qaysi narsasiga teginmaysan, qaytib asang shuytib ol. Men ishim yo'q. Lekin ko'rpaga teginma. Men kuchim yo'q uni yana qaytadan boshqadan taqlashga. Aya, nima aytasiz? Men taxmaningizni tushirmay qanday olaman? Usti boshlarida sandığınız ham ustidan ochiladi-ku. Aya! Nima qilding sen? Ha? Yerda suyda qaytadan ochiladi deyman. Kerak senga. Hech bilamda nima olib qochmading-da. Nima qilgan? Esimdan chiqib ketdi.